Dadasi, dadasi, dadasi. Ha! Internetda shunaqa zo'r o'yin ko'rdim. Dadasi, hozir shuni siz bilan o'ynamasam yorilib ketaman. Yana boshlandi. O, xotin, yaqinda 32 ga kiraman-da. 33 ga ham ko'rgim kelyapti, maylimi? Честный o'ynaymiz. Hech kim bir-birini urmaydi, so'kmaydi, bir-biridan xafa ham bo'lmaydi. Bir-birini o'ldirmaydi ham. Ishonching komilmi, xotin? Yana o'tgan safargiday xonamizda choynak piyola uchun yurmasin. Bu xonadan tinchgina chiqamiz. Qarang, dadasi, bir-birimiz haqimizda faqat rostini aytamiz. Xafa bo'lish yo'q, urish yo'q, so'kish yo'q. Kelishdikmi? Mayli, o'lsin. Boshla. Ha, o'zingizdan bo'lsin. Ayo, xotinjon, ayollarni hurmati bor. Boshlang. Cho'ntagingizdan 200 dollar yo'qolib qoldi-yu, rosa qidirdingiz. O'shani men olgandim. So'kish yo'q. Ras, men ham boshlar ekanman. Sovuq qurollar, pichoq, boltalar yo'q a? Ovqat bemaza chiqadi. Anchadan beri aytolmayaptim. 5 yildan beri miq etmay ichardingiz a? Mayli, urish yo'q, so'kish yo'q. Siz oyog'ingizdan ham o'likni hidi keladi. Зато o'zimga hidi yoqadi. Sencha kechqurun erkaklarday xurrak otasan. Azizam. Ha, 5 yildan beri miq etmabsiz a? Qanday chidadingiz? Gap yo'q. Ha, mayli. O'tgan safar urushganimizda qorningiz og'rib 20 marta bir kunda tualetga qatnadingiz, esingizdami? Savol. Nimaga ekan a? Aytdim, sho'rvanda ham g'alati edi. Mayli, ras o'yinimiz qizigandan qiziyotgan ekan. 2 yil oldin o'zingcha mendan bekitib, yostiqning ichida pul yig'ayotganding. O'sha pul birdaniga yo'qolib qoldi. Nimaga ekan? Men u pullarga katakxona qurib, tovuq biznes ochmoqchi edim. No. No. Bir narsani bilib qo'ying. Men sizga o'zimni 2002 deb tanishtirganman-ku. Aslida 88 man. Да ну, бля. Sezgandim. Nimadir не то edi. Mayli. Mani birinchi muhabbatim 3-sinfda paydo bo'ldi. U meni ingliz tili o'qituvchim edi. Ko'ngilga shapati berishmi? Unda eshiting. Men ham 6-sinfimda jismoniy tarbiya o'qituvchimni yaxshi ko'rib qolganman. Unda san ham eshit. 8-sinfda beshtasi bilan gaplashardim. Demak, finalga keldik. Ras shunaqa ekan. Men ham to'g'risini aytaman. Men 8-yigitimga turmushga chiqqanman. Unda eshit. Telefonimdagi santexnik deb yozilgan брат aslida santexnik emas. Nima? Urish yo'q dedi, so'kish yo'q dedi. Yana xafa bo'lib ketib yubordi. Ha, chidasang o'ynada. Erkak.